14-avgust 2026-yil Andijon viloyati Baliqchi tumanida fermadan video tayyorlayapmiz akalar. O'zingizga ishonchli bo'lgan yaxshi semental buqachalardan bo'lsa olamiz deganlarga akalar 7 dona bor. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bir donadan like tugmasini bosib Telegram guruhlariga, chorva ishqibozlariga videolarimizni podelitsa qilib qo'yishingizdan chiqmasin. Aloqa uchun nomerlar ekranda bo'ladi. O'zimni nomerimni qo'yapman, o'zimga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa bir joyga bir qo'raq olaman deganlarga o'ta yengil narxlar bo'ladi. Video davomida sigirlarimiz bor. Qo'sh bolali, tagida buzoqlari ko'p bo'lgan sigirlardan bor. Obunachilarimiz unaqalardan ham so'raganlar juda ko'p edi. Video davomida ularni ham ko'rsatamiz. Faqat bir donadan video boshidayoq like tugmasini bosib, tanishlarga Telegram, WhatsApp orqali videolarimizni podelitsa qilib qo'ysanglar, manaqa sutga to'yib o'sgan, sutdan chiqqan, o'ta iligi to'lgan buqachalardan, tozalardan olaman deganlarga foydali ma'lumot bo'lib qoladi. Narxini yengil qo'yamiz, tezda aloqaga chiqaverasizlar. 7 dona akalar, 7 ham shoxlari kuygan. Xudo xolasa shunday olib tashab faqat boqadigan joyiga kelib qo'ygan. Birortasini bundularda dog'i yo'q. Birortasi o'xshamay qolgan yeri yo'q. Hammasi oq kalla, oq tumshuq, oq kiprik, hamma yo'g'iga rangi-ro'yiga e'tibor berib oladiganlarga akalar. Bo'lib ham o'zlarimizda ishonchli. Xudo xolasa yeb ichishi, sog'ligi, hamma narsasi joyida. Endi tashqariga olib chiqmadik, zagonda turgan joyida ko'rsatib qo'yapmiz. Katta kichik ko'rinib qolishi mumkin. Shu bir 3,5 oylik, 4 oylik, 4,5 oylik buzoqlarni mo'ljal qilaverasizlar. Eng kattasi mana shu bir dona. Qolganlari deyarli bir xil, bir-biridan endi hammasini 10-15 kunlik farqi bor. Birin-ketin tug'ilgan narsalar. Lekin tanali buzoqlar ko'rib turibsizlar, qo'pol narsalar. Ingichka bir o'xshamagan bo'zaklar bo'lib qolmagan. Bular keragicha sut ichib o'sgan narsalar. Puli yengillaridan chiqsa olib boqamiz degan obunachilarimizga, xudo xolasa men sizni obunachizman deb telefon qilgan odamga juda ham narxlarini qulay qilib beramiz. Ular qaranglar, ularni qip-qizilidan so'raganga ham, novot ranglaridan so'raganlarga ham bor. Lekin to'g'risi bitta qo'ra qilib tashab boqamiz deganlar bo'lsa, tayyor. Dilla katta bo'lgan buzoqlar bir joyga sotilsa, biz ham xursand bo'lamiz. Yeb ichishi, sog'ligi, oyoq qo'llari butunligini, tozaligini kelib bemalol akalar ustida ko'rib olaverasizlar. Onlaynda olaman deganlar bo'lsa ham uylariga manaqa chiroyli narsalar boradi. Hammasi babaqasi labigacha yetib borgan, gibridlarga o'xshab manaqa bo'yningichka bo'lib babaqasi yo'g'ib qolmagan. Oyoq qo'llarini ham ko'rib turibsizlar. Ikki stakan tuyoqda rosa polvon. Jonivorlar qaranglar. Rangi ro'ylari o'ta kelishgan. Bichas yurgizib beringda bu yoqqa. Mana. Endi hech bir arqonga tushmagan. Hammasi bo'sh yurgan buzoqlar. Oyoq qo'li butun choqib yuribdi, ko'rib turibsizlar. Bular keragicha sut ichib, sutdan chiqib, yem-o'tga o'tib, u yoq bu yoq bo'lib o'ziga kelib olgan. Ularni qo'rada yurganligi uchun bir-biridan ajramay bir yerga to'planishib olyapti. Lekin hammasini orqasi baland, orqalari to'rt burchak narsalar. Zot qilib boqamiz deganga ham, go'sht yo'nalishga boqamiz deganga ham ma'qul kelaveradi. Go'shtga boqqani u ola kerak. Hammasi kelajakda zotga ishlaydigan narsalar. Narxini eng qizig'i bir jotga olaman deganga 7 dona bir jotga olaman deganga 7 dona buqachani tayyorini xo'p oddiy Telegram guruhlarida boshqa yerlarda ko'rsak ham to'g'risi 28, 29, 30 million deyishyapti. Bizda unaqa narxlar yo'q. Bir joyga olganga 26 million 500 mingdan. 26 million 500 ming so'mdan akalar. Toza avstriyskiy. Bular hali u yoq bu yoqdan kelgan boshqa o'lganlar emas. Avstriyskiy toza sigirlardan, avstriyskiy toza buqadan tushgan buzoqlar. O'zingizlar sortini, sifatini, hamma yo'g'ini ko'rib bilib turibsizlar. Xudo xolasa boqadigan odamga, bo'lib ham yangi ishqibozlariga, hali sut berib boqish qiyin deganlarga Kepay Siliosni ayamay berib boqaveradigan. Bemalol olib tashab qo'yamiz deganlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Haligi o'stiradigan, suyak buzdi qiladigan vitaminlardan ham bemalol foydalansa bo'laveradigan yoshlarga yetib kelgan. Narxini o'zingizlar ko'rib turibsizlar. O'zi
Sut emdini ham misol bundan 1-2 million arzonrog'iga sut emdilar ham sotishyapti. Siz 26 million 500 ming so'mdan sutga to'yib o'sgan, haligi unday-bunday bo'lib katta ham bo'lib qolmagan toza narsalarni olasizlar 26 million 500 mingdan. Bir dona xunajinimiz bor akalar. Gibrididan so'raganlarga bir dona xunajin. Bunisi kattaroq, bir 5 oylik atrofida kelib qoladi. Buni narxi o'ta ham yengil narxda. To'g'risi, har doim sizni kuzatamiz deganlar telefon qilib qolsa, 22 millionga kamini qilib beramiz. Dastavkalarini, boshqalarini hamma yo'g'ini kelishib olaveramiz. Realni olaman degan odam tezda aloqaga chiqaverasizlar. Birinchi telefon qilgan odamga xudo xolasa buzoqlarni baraka qilamiz. Endi bir joyga sotaman deyish yo'q, tanlab olishga ham berilaveradi. Tanlab olishga kelib 500 ming 1 million raznica qilib qoladi. Shuni hisobga olib, bitta oladigan ham, hammasini oladigan ham aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, endi ona bola sigirlarimiz bor. Sigirlarni ko'rsatamiz. Akalar 3 dona buqacha bolalari bilan qaranglar. 3 dona. Xudo xolasa sigirni o'zi ham yosh. Haqiqiy sut yo'nalishdagi sigirlardan 3 dona buzoqni baqyapti. Bemalol bir jotga olsanglar, haligi buzoqni qabul qilarmikin, emizamikin degan so'roq savollar bo'lmaydi. Bir uya qilib olasizlar, to'g'risi ham. Bo'lib ham uchovi ham novvoscha. Mana o'rtadagi qizili ko'prog'i sigirni o'zini bolasi. Buni ikkitasi oq ko'proq buzoqlar, bular qo'shilgan. Uchovi ham simental buqachalar. Sigirni oldidagi bolasi, ikkinchi bolasi, yosh narsa, to'rala yelinlari, tuyoqlari hamma yo'g'i butun. Yangi tuqqan sigir. Hali ko'p ham bo'lgan yo'q, asha bolachasi, hali kindiga tushgan yo'q bolasini. Bir jotga 3 ta bolasi bilan, 3 ta novvoschasi bilan olaman desanglar, 112 millionga oz-moz o'tib beramiz. 112 millionga. Va xolasa, to'g'risi gap, mana shu buzoqlarni chiroyli qilib sutga to'ydirib, mana shu sigir katta qilib bersa, buni uchala tagidagi bo'zakchadan puli chiqib ketadigan narsa. Sigirni o'zi to'g'risi bugun tavakkal qilib olib tashab qo'ygan odamga shuna foydaga qolib ketadi. Yaqqol ko'rinib turibdi hammaga. Bitta sigir emas, sizlar 4 ta mol olasizlar. Kamiga buni suti ham bor. Yelinlari hamma yo'g'i bus-butun holatda. Bolalarida ikkita qo'shilgan bolani o'zini bolasi deb boqyapti. Oyoqlari hamma yo'g'i joyida, sog'ligi, hamma narsasi xudo xolasa joy-joyida. Xo'p, endi mabodoga buzoqlarni ajratib olaman deganlarga o'zini bolasidan tashqari mana ikkala buqachani ajratib sotaveramiz. Menga sigirni o'zi kerak deganlarga sigirni o'zini bolasi bilan ham ajratib beraveramiz. Lekin imkon qadar bir joyga olishinglarni tavsiya qilamiz. To'g'risi, bir joyga olsanglar, mana shu buzoqlardan foyda puli chiqib ketib, sigir foydaga qoladigan. Bemalol telefon qilib savdo qilaverasizlar.